Assalomu alaykum. Ma'rifa, keldingizmi? Keldim. Men sizni kelmaysiz deb o'ylagandim. Nega endi? Va'da, va'da. Axir butun mas'uliyatni bir o'zingizga tashlab qo'yolmayman, Sardor. Rahmat. Menimcha sizdek qadrdoni bor. Ular omadli bo'lsa kerak. Serquyosh o'zbek zaminida tug'ilgan, voyaga yetayotgan, ona vatanimiz ravnaqiga o'zsizni qo'shayotgan har bir yurtdoshimiz omadli Sardor. Keling, unda ana shu omadli insonlar bilan salomlashib olsak-da, dasturimizni boshlasak. Juda yaxshi. Vaqtni Tashkent vaqtiga doim hamroh bo'lgan sodiq muxlislar. Assalomu alaykum. Bu ikki boshlovchi nega bugun studiyada emas, ko'chada dasturni boshlayapti deb hayron bo'lib turgan teletomoshabinlar. Chunki azizlar, chorshanba dasturi ijodkorlari bugun sizni Tashkent bo'ylab zavqli sayohatga chorlaydi. Biz O'zbekistonni sevamiz. Bir hamkasblarimizni lol qoldiringlarga. To'g'ri-ku, lekin ular bir-birini reklama qilishni deyishmadi. Nima qildi bu? Ularning fikri? Shundan ham nima bo'pti? Ha. Nima bo'pti? Mahalladagi qo'chqor aka bor-ku, qo'y so'yibdi. O'sha qo'yning terisini bolalarga tarqatibdi. Nima bo'pti? Xitoydagi fermerning to'qxonasidan chiqqan patlada bilasizmi? Qancha odam foydalandi. Nima bo'pti? Bunaqa narsa ham bor-ku, o'zimizda ham bor. Shu masalada akamiz bor. Valerika! Valerika! Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Yaxshi yursizmi? Valerika, menga mahalladagi oqsoqollar bor-ku, Beshog'ochdagi Borja mahalladagi oqsoqollar. O'shalar aytishdiki, menga Lyanga yashashni kim o'rgatadi desam, sizni taklif qilishdi. O'shani bir ko'rsatib bering bu. Valerik aka, yuring. Mana mana terilar, 3 xil terilar oldim mana, qarang mana. Bularni qaysi biri yaxshiroq? Qaysi biridan chiroyli chiqadi? Bu yomon. Xo'p. Bu. Bu yaxshi. Va, nimaga bu yaxshi? Nega bularni olmadingiz? Длинный волос. Uzun, uzun. Аэродинамические свойства в полёте хорошие. Ha, yasashni boshlaymizmi bo'lmasam? Mana o'zingizlar guvoh bo'ldinglar. Mana juni uzun bo'lsa, juda yaxshi chiqar ekan. Boshlaymiz. Mana birinchi etap. Расчёска можно. Zo'r bo'pti lekin, Valerik aka. Endi надо сделать. А где свинец? Где возьмём свинец? To'xtang, Valerik aka. Men buni hammasini tayyorlab qo'yganman. Hozir olib kelaman. Valerika, mana. Bo'ladimi? Mana bolg'a. Bu emas. Ha? Nima pastarinka? Toshmi? Tosh. Tosh hozir. Mana tosh. Bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, Valerika, nimadan boshlaymiz? Demak, qo'rg'oshinni yalpaytirib olamiz. Ura. Mana dumaloq qilib buni kesib olar ekanmiz. 50 simli tangiga o'xshab. Buni hozir kesa olmasam kerak deb o'ylagandim. Qo'rg'oshin
ancha yumshoq bo'lar ekan shekilli. Mana Valer aka. Tayyormi? Ana endi nima qilamiz? Kesib olamiz shekilli. Birnada prikripit suda. Bo'l. Mana buni hozir teshib olar ekanmiz. Ye, stop, stop. Торопиться не надо, торопиться кирать. Сначала надо закрепить. Lyanga tayyor bo'lguncha bu o'yinning qoidalari bilan tanishtiraman. Odatda 5 dan 1 deb nomlanadigan turi o'ynaladi. Birinchi element bu prostyashka deyiladi. Ya'ni oddiy degani. Ikkinchisi visi. Bu ham visachaya nagadan olinib, visi, visay bo'lib ketgan. Buni ham 5 marta bajaramiz. Mana qotirib oldik. Endi nima qilamiz? Аккуратно здесь, чтобы волос не порезать. Keyingisi para, ya'ni juft degani. Bunda oddiy urushni 2 martalab qaytariladi. Xo'p, только лишнее убираем, чтобы у него причёска был потом красивый. Keyingi element lyura. Bu so'zning ma'nosini anig'i hech kim bila olmaydi. Mana tayyormi? Sadi. Bu lyura bilan oddiydan iborat. Go'yoki go'zallik salonida ishlaydigan go'pshidilar. Valer aka. Bezi. Lyuraning o'zinigina urush. Endi chiroyli. Jilo bersa ham ja oborar ekansiz Valer aka. Lyura para. Lyura bilan paraning birlashgani. Endi o'ynasa bo'ladimi buni? Mana bu ko'rinishini ba'zi joylarda lintayka, ba'zi joylarda kazachki deyilar ekan. Eng qiyin element bu janji. Yuring. Bundan da qiyinrog'i bu solnishka. Bunda Lyanga oyoq orasidan o'tkazilib, so'ng lyura uriladi. O'xshamadi. Siz o'zingiz ko'rsatib bering. В каждом дворе были свои правила. Мы в основном в Ташкенте играли все одинаково, даже соревнования устраивали. Ну, от простых упражнений они всегда считались полезными среди нас, пацанов. Хотя родители и учителя все пугали, говорили, прекратите играть, грыжу заработаете. Когда мы были маленькие, верили. Но тем не менее, это всегда было увлекательно. И собирал очень много зрителей, потому что действительно достигали мастерство такое, что просто диву давались. Если вы в курсе, то сейчас даже за границей проводятся международные соревнования, ну, в азиатских странах некоторых. Ну, а так для меня это приятно вспомнить молодость. Когда-то тоже умели. Buni bolalikda o'ynagan edik, ancha esdan chiqibdi. Buni hozirgina yasadik. Buni ancha mashq qilish kerak ekan. Lyanga o'yini juda foydali ekan. Valer aka aytganlardek. Выполнил свою программу. Это чистая победа.